Mana qadrli do'stlar, proyektimizni sizlarga ko'rsatishni boshlaymiz. Albatta, buni umumiy holatini, razmerini, kvadratini aytib o'tib ketaman. Birinchi o'rinda albatta. Mana bu tarafimiz umumiy hisobda 20 metrni tashkil qiladi. Bu tarafimizning umumiy razmeri 28 metr 70 santimetrni tashkil etadi. Ko'rib turgan yeringiz mana bu yer darvozaxona hisoblanib, bu yerning mana bu burilish jarayoni 4 metrni tashkil etadi, ya'ni bu tarafi esa 3.50 ni tashkil qiladi, ya'ni avtotransport vositangizni hech qanday muammolarsiz bu tarafga o'tkazib olishingiz mumkin. Ana shuni hisobini olgan holda 4 metr tashlangan darvozaxonamizni o'zi esa 3.50 ni tashkil qiladi. Mana bu yerdagi xonamiz esa bu ko'rib turganimizdek darvozaxonaning ro'parasiga joylangan, ya'ni tahoratxona, tualet joylangan bu yerga, ya'ni kanalizatsiya holati bor bu yerda. Kanalizatsiya albatta avtotransport vositasi orqali olib chiqib ketilsa bo'ladi. Ana shuni hisobini olgan holda darvozaxonamizning ro'parasiga joylangan, bunda hech qanday tovushlar bezovtalik bo'lmaydi. Buni hisobini olingan holda chizilgan do'stlar. Xo'p, mana bu holatimiz esa 3.5 metrni tashkil qiladi. 3.5 metrlik xonamiz, o'rtada ko'rib turganimizdek koridor bor, bu tarafda ham 3.5 ga 3.5 xonamiz joylangan. Bu yerda esa dushovoy bor, ko'rib turganingizdek bir uy birdalis koridori bilan birga, qolaversa dushovoy ham o'z ichida. Bu tarafimizni tanishtiramiz sizlar. Bu tarafimiz ham albatta shu ko'rib turganimizdek bu taraf bilan bir xil variantda, 3.50 ga 4 metr mana bu joyi. Bu yerdan ham avtotransport vositasini olib kirsa bo'ladi, ya'ni ikki xo'jalik yoki bir xo'jalik planga qarab o'zingiz xohlagandek qurishingiz mumkin. Bu yer ham xuddi mana shu taraf bilan bir xil razmerda, ya'ni 3.50 ga 3.50. Bu yerda ham xuddi mana bu holatga o'xshagan tahoratxona tashlab ketilgan, ya'ni buni ham varianti aynan mana shu bilan bir xil, kanalizatsiyani olib chiqib ketish uchun moslangan. Mana bu xonamiz esa ko'rib turganingizdek umumiy uzunligi 7 metrni tashkil qilib, bu ham 3.50 ni tashkil etadi. 3.50 ga 7 metr, ya'ni mehmonlarni mana shu yerda kuzatib, kutib, kuzatib bemalol mana shu yerda olib kirsangiz bo'ladi. Mana bu xonamiz ham 3.50 ga 3.5 metrni tashkil qiladi. Albatta, barcha xonalarimiz 3.50 ga 3.50 ni tashkil etadi. Bu yerda ham dushovoy va koridorimiz joylangan. Eshiklari aziz do'stlar, mana bu zalimizning eshigi bu yerda, yakka xonamizning eshigi bu yerda, ya'ni ikkalasiga bitta zina qilsak juda ham ma'qul bo'ladi. Mana bu xonamiz o'zi ko'rib turganingizdek mana shu yerga bitta zina qilsak juda chiroyli chiqadi. Bu holatimiz ham aynan shu yerda va bunisi ham mana bu yerda joylashgan. Endi mana buni tushunmaganlarga aytib o'taman aziz do'stlar, mana bu yerda 30 santimetr balandligi va eniga 40 santimetr yoki 30 santimetr beton quygan holatda mana shuni chiqarsangiz, ya'ni bu so'rtak uchun moslangan jarayon. So'rtakni albatta tegini, so'rtakni ustunlarini beton orqali qotirib olgandan so'ng ichkarida mana shu joy qoladi va bundan tashqari o'rtada eshigimiz bor, ko'rib turganingizdek mana bu joydan biz o'rtadagi fontanni hisobini olgan holda joy tashlaganmiz. Bu yerda fontan qursangiz yon taraflari ko'rib turganingizdek bir xil chiqarilgan, ya'ni bu yerga burchatkami yoki o'zingizga ma'qul kelgan narsani yo'lakcha qilsangiz bo'ladi. Stashka yoki burchatga tersangiz albatta o'rtadan kirganda fontanimizni ikkala tarafdan aylanib o'tish uchun joylangan. Ko'rib turganingizdek mana bu holatimiz esa to'g'rida aylanib o'tgandan so'ng so'ri deymizmi, karavot deymizmi, ya'ni ochiq ayvon hisobida mana shuni qo'yilgan. Buni ham albatta o'zingizga kerakli balandlikda beton yoki g'ishtdan qurib turib, barcha taraflari ochiq bo'ladi. Patolik qismini yopib qo'ysangiz albatta so'ri yoki kalavot ataladi. Ana shuni hisobini olingan do'stlar, ya'ni yozgi mavsumda mana shu yerda oilaviy o'tirib dam olsa bo'ladi. Ana shuni hisobini olgan holda buni qurib ketilgan. Aziz do'stlar, video roligimiz yoqayotgan bo'lsa albatta like bosib podpiska qilib turasizlar degan umiddamiz. Mana shunday proyektlar sizlarga kerak bo'lsa albatta yeringizni razmeri va kvadrat metrlarini bizlarga kommentariyalar orqali yozib qoldirsangiz, sizlarga
ana shu sizlarni planingizdagi, razmeringizdagi proyektlarni chizib tayyorlab berishimiz mumkin bo'ladi. Bu ko'rib turganingizdek, albatta chizib tayyor qilib qo'ygan, lekin buni boshqa jarayonlari ham bor, ya'ni bu yerga chim deymiz, ana shu chimdan bu yerga juda chiroyli gulxona manzaralari joylashtirilgan. Ya'ni buni chizma ravishda chizib bo'lmaydi. Xudo xolasa kompyuter asosida, kompyuter nimasida bularni ham chiqarishga harakat qilamiz. Albatta bu yerlarda maysa va chiroyli gullar, toklar joylangan. Bu yerga esa shu burchatkadan terib qo'ysangiz juda ham chiroyli va sizlarning ko'nglingizga o'tiradigan tarzda proyektlar borasizlar. Albatta qo'llab-quvvatlang. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Bugungi video roligimiz mana shulardan iborat edi. Xayr, sog' va salomat bo'ling.